Xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi videoroligimizni yana Cobalt, Gentra, Nexia 3, Damas, nima chiqsa hammasini birma-bir обзор ni qilib ketaveramiz. Sizlardan bitta iltimos, bitta like va подписка bosgan holda kuzating. Qani, boshladik bo'lmasa. Так. Hurmatli kuzatuvchilar, Nexia 2, 1.6, 3-поколение metan gazdor, без konditsioner. Aka, краска si qanaqa buni? Краска si bitta orqa eshigida. Bitta orqa eshigida sepilgan joyi bor. Ha, ichiga o'tmagan akalar. Bemalol akamizni nomerini, telefon qoldiramiz, bemalol savdo qilaverasizlar. Qancha deyapsiz, aka? 55 so'rayapti. 55 kami bor, a? Qayerda mashinasi? Yangi yer, aka. Yangi yerda mashinasi. Salon qismini ko'rsatadigan bo'lsak, чехол lar taqilgan, полик lar bor, заводской magnitofonlari bilan. Balon nechtalik? Balon 100 talik. 100 talik balon bilan. Mana balonga keladigan bo'lsak, yangi to'rtta yumshoq balon taqilgan. Uydami? Ko'rishlaringiz mumkin. Odamlarda ovqat yeganmi? Qancha deyapsiz, aka, mashinaga? 55 so'rayapmiz. 55 endi kam bor. Eng tushgan narxi qancha, aka? Eng tushgan narx? 50 ga. 50 ha? To'g'ri, tekis. Bizda obunachilarimiz kelsa, xudo xohlasa telefon qilsa, yanada pastroq tushib beraverasizlar, a? Kelishamiz. Xudo xohlasa, aka. Telefon nomerlar? 93lik 93lik 329 329 02 02. 02 02 telefoniga bemalol telefon qilaverasizlar, do'stlar. Bu пробег i qancha edi? Пробег 4 4 круг yurganda. 4 круг yurgan. Ha, hurmatli kuzatuvchilar, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Rahmat, aka, charchamang. Так, navbatdagi avtomashinamiz Nexia 1 avtomashinasi, Sonus трамблёр, 3-поколение metan gazi bor, konditsioner, salon qismiga keladigan bo'lsak, так, чехол lari taqilmagan, rul almashgan, magnitofonlar qo'yilgan, do'stlar. Kimga Nexia 1 qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol hozir akamizdan so'raymiz nomerlarni qoldiramiz. Nexia 1 kimdan ekan, aka? Nexia 1? Aka, qancha deyapsiz mashinani? Qancha deyapsiz? Assalomu alaykum. Men Yo'q, olmayapman sizdan. Siz tushgan yo'qsiz. 40 million. 40 million kelishiladigan. 35 mingdan bermayapmiz. Родной mashina. Родной. 250 ming yurgan. 250 ming пробег, a? Variant qanaqa bo'ladi? Naqd. Faqat naqdga, a? Telefon nomerlar. 99lik 479 10 29 telefoniga aloqaga chiqaverasizlar, akamiz chiroyli narxlarda qilib beradi. Rahmat, aka. Так, do'stlar, hozir video davomida telefon agar video o'chib qoladigan bo'lsa, demak bilingki, bu kun issiqligidan telefonimiz ko'tara olmayapti, tashlab yuboryapti. Keyingi videolardan davom etib ketaveramiz, do'stlar. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, keyingi videolarimizga o'tib, bitta like bosib, подписка bosib, bemalol kuzatishlaringiz mumkin. Так, Nexia 2 kimdan ekan, akalar? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Men yaxshimi? Nexia kimdan ekan? Nexia 2. Oh, akalar. Так, keyingi mashinaga o'tib ketaveramiz. Cobalt avtomashinasi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, egasi yo'q ekan, mana ko'rsatib o'tib ketaveramiz, do'stlar. Xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, Malibu ishqibozlariga xudo xohlasa 2020-yil, так, 40 ming kilometr yurgan hali. Краска toza, 2.4 Premier. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, akamiz hozir nomerini olamiz, nomerlarini qoldirib qo'yamiz. Aka, qancha aytyapsiz buni? 22,5 qilib beramiz. 22,5. Bo'lishishmi? O'tiladigan joy bormi? Kelaversin mayli. Telefon raqamlari, aka. 97lik 97lik 277 277 27 57. 27 57 telefoniga akamizga bemalol aloqaga chiqasizlar. Xudo xohlasa. Buni variant qanaqa bo'ladi? Variant Vikip oldi sotdi, anaqalar hamma. Yo доверенность qilib berasizmi? Kelaversin, kelishamiz. Kelishadigan. Ha, hurmatli kuzatuvchilar, Vikip xohlasangiz avtokredit, xohlasangiz hammasini kelishib, mashinani oldida savdo qilishlari mumkin. Hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi avtomashinalarni birma-bir обзор ni qilib o'tib ketaveramiz. Akalar, assalomu alaykum. Cobalt sizdanmi? Yili nechi? 15. 15 краска? 20 25. Qayerda mashinasi? Yangi yer. Ha, do'stlar, ko'rib turibsizlar, juda ideal holatda turgan. Cobalt so'ragan akalarimizga. Aka, 5700 so'rayotgan ekan. Kam bormi, aka? Bor. Kam bor. Telefon raqamlari? 99lik. 99lik 696 696 70 27. 70 27 telefoniga bemalol aloqa chiqasizlar. Cobaltni yaxshi variantidan turibdi akalar. Rahmat. Так, hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi avtomashinamiz Gentra avtomashinasi 8300 dollar deb turibdi, hurmatli kuzatuvchilar. Yurgan kilometr 77 000 kilometr yurgan. Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Mashina kimdan ekan? Sizlardanmi? Краска si qanaqa aka? Kiradi. Top toza. Aka, variantga qanaqa qilib berasiz variantga? Faqat naqdga beriladi. Telefon raqamlar? 99 878 35 02. Xo'p. Hurmatli kuzatuvchilar, telefon qilishlaringiz mumkin. Aloqaga chiqib, mashina oldi baraka qilishlaringiz mumkin. Xo'p. Navbatdagi avtomashinalarni birma-bir hammasini обзор ni qilib o'tib ketaveramiz, do'stlar. Nexia 2 kimdan aka? Sizlardanmi aka? Так. Xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi avtomashina Nexia 2 1.6 mi aka? 1.6 salon qismiga keladigan bo'lsak, super konditsioner, salon qismiga keladigan bo'lsak, poliklar taqilgan, чехол lar taqilgan, заводской magnitofoni bilan do'stlar. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, akani pastda nomerlarni qoldiramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Bozor narxi chiqardimi aka? Bozor narxi chiqardimi? Qancha deyapsiz? 4300, kelishiladigan joyi bor. Telefon raqamlar? 94lik 94lik 133 73 70. 133 73 73 70. 73 70 telefoniga bemalol telefon qilishingiz mumkin. Xudo xohlasa akamiz chiroyli narxlarda qilib beradi.